Bosib yotaverasanlarmi? Uyda shuncha ish bor. Tur, onamga qarasang demaysanlar. Turinglar, ey. Aka, yordam ber. Ha, olib kel o'zing. Ibi. Ona, man aytdim unga. Chiq, davchi teribdi. Onam gapiralar. Gapim yana chiq, chiq yeymiz. Ha. Nimaga dovchalarni terding? Pishsa o'zimiz yeymiz-ku shuni, ukajon. Akangni aytganini qilsang o'lasanmi, a? Ona, bunda akamizni Hamma narsaga osilib odam sharmanda qilmalaring, tushundilaringmi? O'zim bilib bilib olib beraman. Ona, Korzinkada katta keshbek kunlar aksiyasi boshlangan. Har hafta dushanbadan chorshanbagacha o'tkaziladi. Har kuni yangi-yangi mahsulot turlari va katta keshbek. Taklif faqat bir kun amal qiladi. Keshbek Korzinka Plus kartasiga qaytadi va uni 30 kun ichida keyingi xaridga ishlatish mumkin. Shunday foydadan qo'llanish qo'l bo'ladimi? Aksiya esa barcha formatda: supermarket, mahalla, Korzinka Go'da amal qiladi. Yashasin. Qochlaring, baribir o'zim tanlayman. Ha. Bolalarim, холодильник ka joylashtirib qo'ylaring. Yeb qo'ymang lekin. Ma buni ham qo'y. Ushlab tur. Yo, onam gapiralar. Ushlab tur. Ana bo'ldi. Nimaga bitta banani olib qoling? Onam yemanglar dedilar, ukajon. Ma'lum. Aya, men emas, akalar. Eh, shumtaka, ehtiyot bo'lib o'ynagin. Undan ko'ra kitob o'qisangchi. Mana bonkalarni chayqab, oftobga yoyib qo'ylaring. Murabbo yopamiz. Sindirib qo'yma yana. Hop. Uka, ushla. Yo'qaki! Yo'qaki! Yoshlik sani o'ylamagan kim.